Ke, bosh og'riq qilmang, man sizga 1,5 ming, 2000 demayapman. Tez tez baraka qilaylik, ketaylik. Telefonda qandoq gaplashdik? 800. Hop, man sizga 800gacha deganim yo'q, to'g'rimi? Aka, Yo'nkisiz tushyotibdimi? 700 beraman deyapman, aka. Yo'q, lekin 700 ga umuman to'g'ri kelmaydi, aka, umuman. Hop, aka. Mana bunaqa gapirib tashlayapsiz, oldingizga hurmat qilib kelyapman. Nechi pul, aka, taqali yana реальный narx ayting, реальный beraman. 720 bo'ladimi? Yo'q, yo'q, Nechi pul 720 bo'lmaydi. xohlayapsiz, aka, chaqir chuqasiga? Nechi pul, aka, ayting. Nechi pul taqalgani? Хуй с ним, 800 qilaylik. 800. 800. 800 to'g'ri kelmaydi. Yo'q, aka. Bo'ladiganini aytaman, aka, qarang. 750 dollar beraman, undan u yog'i qimmatli qiladi menga. Yo'q, aka, слишком bosh og'riq qilyapsiz. 780 qilaylik, хуй с ним, mayli. Aka, mani sal o'tirishim hop, bor, tezlashaylik. Hop, chiroyliroq muomala qilib gaplashing. Qanaqa Muomala qilib qilish kerak, gaplashyapman siz aka? bilan. Qanaqa muomala qilish kerak? Hop, 750 bo'lsa bering, aka, mana telefoningiz. Yo'q, aka. Naqd sanayman, nomman. Shuncha, aka, vaqt olyapsiz. Yarim kechasi oldingizga kelyapman. Bo'ladimi 750? Хуй с ним, mayli, aka. Bo'ladi. Ha, 5 oling, aka. Rozi bo'lsangiz olaman faqat. Sanang, aka. Unaqa menga bosh og'riq kerak emas ertaga, aka, to'g'risi. Bo'ldi, aka, muammo yo'q. 1 2 3 4 5 6 7. Hop, 50 karta qilib bersam bo'ladimi yo mayda chuyda pul kerak emasmi? Naqd bera olaman, aka. Naqd, yaxshi, aka, lekin капризный odam ekansiz. 1 5 1 2 3 4 5. Mana, aka, pulingizni tekshirib oling, man telefonni ko'rib olaman. Xudo xohlasa, kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib ketamiz. Bizaga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Aka, lekin bitta ошибка si chiqadigan bo'lsa, 50 dollar minus qilib tashlayman. Bo'ldi, aka. Hamma pulingizni qaytarib beraman. Bo'ldi, rozimisiz? Bitta ошибка bo'lsa, aka.